Kun o'tar, aslida burda non bo'lsa. El ichra qadding tik, chimdim shon bo'lsa. Barchasi topilgay, bosh omon bo'lsa. Omonlik tilaylik bir-birimizga. Kulib ko'rishsangiz, ko'zlar yorishgay. 100 yil umr tilang, yuzlar yorishgay. Xushniyat yangrasa, so'zlar yorishgay. Omonlik tilaylik bir-birimizga. Baxtim boqiy degan beklar ketdilar. Egilish bilmagan tiklar ketdilar. Chiroyda dunyoga ko'rklar ketdilar. Omonlik tilaylik bir-birimizga. Baxt izlab kelganmiz asli dunyoga. Baxt tilab ketaylik biz ham dunyoga. Mahmud tavallolar qilib Xudoga, omonlik tilaylik bir-birimizga.